o'tirganlar biladi, iste'molchilar huquqi degan gap bor. Iste'molchi haq huquqini bilmas ekan, u hamisha o'zi boplanib qolaveradi. Xullas, masalan, bozorga borib savdolashmasa, masalan, ahmoqqa chiqib qolaverasiz. Bozorga borib savdolash kerak. Bozor deganimiz savdo degani. Masalan, ba'zan savdo qilmoqchi bo'lsangiz, nima deydi? Uka, o'zim 10 mingdan olib kelganman deydi. Iltimos, menga qolsa 500 so'm bir qoladi deydi. Men bilan savdolashmang, foydasi yo'q baribir deydi. Demak, aytganiga olib ketaverish kerak ekanda. Nega siz men qimmat olib keldim, shu sabab qimmat olib keldim. A sen qimmat olib kelgan bo'lsang, bizga nima foydasi bor? Bizga nima zarari bor, to'g'rimi? A biz arzon olishimiz kerak. Chunki boshqacha arzonroq. Tortish kerak o'rtoqlar. Tortishmasdan olsangiz, lo'x deydi bu deb. Aytgan bilimga olib ketdi deydi. Savdolashni o'rganish kerak. Ayniqsa yosh bolalarga o'rgatish kerak. Yosh bolalarimiz savdolashganini yomon ko'radi. Dada, savdolashmang, odam uyaltirmang. Savdolashmasangiz, bering shu 1000 so'mdan tortishib o'tirasizmi deydi. Yo'q, savdolashmasang bo'lmaydi bolam, o'rgan deyman. Haqiqatan ham savdolashni o'rganish kerak. Savdolashi bu boshqa narsa. U pulim ko'pagan tashab ketaverish bo'lmaydi u. G'irt gunoh bo'ladi. Shuning uchun bozorga borsa albatta savdolashinglar. Endi mana masalan, qo'shiq eshitsam iste'molchilikka kiradi. Masalan, eshitib o'tirsangiz, siz iste'molchisiz, qo'shiq eshityapsiz. O'sha qo'shiqni iste'mol qilyapsiz. Bir konsertga bir qo'shiq chiqgan ekan, birinchi qo'shig'ini tugatish bilan tugatgan ekan, qarsoq qars, yana o'sha qo'shiq o'ynaydi. Shu qo'shiqni yana bitta qaytar, yana qaytaribdi. Yana balansroq qars yopibdi. Yana qaytar, 5 marta, 6 marta, 7 marta ayt. To'xtatib, og'aylar, yangi qo'shiqlarim bor menda. Ota, ona haqida yangi qo'shiqlar tayyorlab. Yo'q, ota-ona kerak emas, mana shu qo'shig'ing kerak. Mana shuni yana bitta qaytar, yana qaytar, 10 marta aytib bo'lgandan keyin shart to'xtatdi, og'aylar, shu qo'shiqni necha marta aytaversam, sizlar mendan rozi bo'lasizlar desa, mana shu qo'shiqni toki so'zim to'g'ri aytguncha aytaverasizlarmish. Mana jazolash ham kerak ba'zan. Shunday qo'shiqchilar bor, so'zini buzib aytadi. Masalan, xuddi boshqalar bilmaydi-da deydi bu so'zni. Masalan, mashhur qo'shiqlarni yoddan bilamiz. So'zini nazar aytaveradi-da, to'g so'zini to'g'ri aytguncha qaytaraverasan deydi. Mana shunaqa ham bo'lib turish kerak ba'zan. Endi iste'molchilar o'zimiz iste'molchimiz, masalan, ba'zan qidirib qolamiz. Masalan, O'zbekistondan chiqib kelgan sham O'zbekistondan chiqadimi o'zi? Sham, masalan, O'zbekistondan chiqadi, keyin Rossiyskini qidirib qolamiz. Nima uchun? Chunki O'zbekistondan chiqib kelgan shamlar tez yonib tugar ekan, Rossiyski bo'lsa uzoq yonar ekan. Shuning ham farqi bor ekan xalqimizga. Shuning ham farqi bor ekan. Endi shokoladlar deyam. Rossiyskisi bormi deydi. Sanga farqi nima olib ketaveradi shokoladni? Yo, bu bilish kerak, Rossiyski bo'lsa yaxshiroq bo'ladi deydi. Demak, iste'molchilar o'zi tanlab olaverar ekan. Masalan, agar O'zbekistonniki talashib ketib qolsa, demak O'zbekistonniki zo'r ekan. Rossiyaniki zo'r bo'lsa, demak Rossiyaniki zo'r ekan. O'shanga qarab buni ham olib borish kerak. Haligi tarozini pallasini. Yoki bo'lmasam, mana asal olsangiz, haqiqiy asal yo'q hozir. Haqiqiy asal g'allaralda ham yo'q. Toshkentda ham yo'q, Farg'onada ham yo'q. Hech qayerda yo'q. Asalga nima qilgan? Qiyom qo'shgan. Qiyom aralashtirib yuboradi. Hozirgi yoshlar bir 15 yildan buyog'iga shu qiyomda asal deb o'ylasa kerak. Asal desa shuni olib yuboradi. Demak, shu ekan deydi. Haqiqiy asallarni bir qoshiqni yesangiz tomog'ingiz bo'g'ilib, "Ha, ovozim chiqmay qoldi. Ha, suv beringlar. Choy bormi?" ichib yuborib zo'rg'a qutirgan. Haqiqiy asal kuydirib o'tib ketgan boshqasiga. Pichoqlar yurmagan, asal kesgan paytda pichoq yurmagan. Hozir uchun bunday qilsangiz, bankadan olsak, vaqt cho'laman. Qiyom. Yana asalarni uyasi bilan sotgan ekan. Kuyib o'ladi, yashiqlari bilan olib kelib qo'ygan. Katta prinsip, 100 ta yashiq, birorta ham ari yo'q. Nomiga qop-qora qo'yib qo'ygan. Mana shu yashiqlardagi asal, haqiqiy asal aka. Mana shu Sibirj birinchi qo'l biz. Bizdan keyin bozorga borib sotishadi. Aralashtirish biz birinchi qo'limiz. O'sha birinchi qo'li o'zida 6-chi bo'lgan o'zi. Yana ichiga asalarni uyasini tiqib qo'ydi. Men bankani ichiga haqiqiy bo'lsin, ko'rinsin deb. Asalari bechara tirik asalarini ham tiqib qo'ygan men ichiga. O'sha asal qo'yganlarda ham nima uchun arisi yo'q? Hammasi bankaga tiqib aralashtirib, xamir qilib. Ichida bechara arilar 1 yil xizmat qilib, 20 kilometrlab aylanib asal tashib, oxirida bankanchi ayaqatdi. qotib qolgan hammasi bayda bo'ldi. Asali bilan qo'shtirdi. Xuddi asalni asalarini ko'rib qolsak, biz svejistni olyapmiz, deb o'ylaymiz. Olib kelib yeb ko'rsang, shakarmi? Qarang,
haqiqiy asal yaqindim ana se nima deydi Severniy vokzal borku poyezd yo'li katta vokzal o'sha yerga prinsipini olib kelib qo'yishdi sotyapti xalq olsin deb e men aytdim sal ev bilanda olmaydi dalada ko'rgandik shaharga olib keldinglarmi bu asalari nima yeydi bu yerda shipali yeydi mana poyezd yo'li shipali yeydimi dedim yo vagonlar deydimi bu dedim desam endi shu yuradi mashinada aylana Yunusobodga boring antennani yeydi bo'lmasa dedi qara vazalga olib kelib qo'ysatyapti qoyilman haqiqatdan ham mana shunaqangi ba'zan iste'molchi sifatida shu narsani gapirmasak bo'lmaydi o'z ko'rgan kechirganlarimni gapiryapman mana masalan televizorda maza qilib reklama tomosha qilib o'tirsang orasiga kino qo'yib yuboradim reklama kerak-ku bizga kino nima kerak bor to'g'rimi buzadida shu reklamalar buzadi yana poylab o'tiramiz qachon reklama chiqarkan reklamalar ham endi bilasizlar kamida 3000-4000dan ketadi poylab o'tiramiz u endi kino bilan reklamalar almashtirib qo'yib nima bo'ldi chislalar o'zgarib ketgan nima o'ylayapti o'zi bu yil nechinchi yil o'zi mani otim nima edi o'zini xotiniga qarab yaxshimisiz yaxshi o'tiribsizmi sotuvini olib sotuvini sinab olib qo'liga televizorga qarama bunaqa qilarmish hazaringgalana yangi pulta xotin batareyani kecha olib kelib qo'yganman ishlamay turibdi pazaringgalana sana xotinim bunday qilib to'xtang dadasi to'xtang debdi ha bu sotuviku debdi sotuviku pult emas mana pult dadasi mana bu pult bilan sotuvini buyoqqa beringlar olib qo'ysa pultni olib alo alo negadir jim bu ham puli tugagan bilmaman mana pazarangalanadi alo hech qanaqa ovoz yo'q alo ha dadasi bu qo'lingizdagi sotuv emas pultku mana sotuv buyoqda seni nima ishing bor sana rostdan ham pultku bu anaqalar ko'payib qoldi hozir bosma sakin antija xotin antija bo'lsa bosma sakin qarang nima deydi bu zamon taqozosi shunaqa bo'lyapti hozir haqiqatdan ham biz o'sha iste'molchi sifatida haq huquqimizni talab qilsak albatta o'sha joy joyiga tushib ketadi va sifatli sifatli ovqatlar yoki o'sha xohlagan narsangizni olib kiyasiz yoki yeysiz biz shuni ehtiyot o'zimiz ehtiyot bo'lib so'rashimiz kerak mana hozir ptichiy gripp tarqabdi emish ptichiy gripp ya'ni qushlar grippi paydo bo'libdi emish nimagadir tovuqlarda qirib yuribdi bular pastda emas u bu ptichiy ptitsa emasku kuritsa u o'rdakda nima aloqasi bor o'rdaklardan kalasini olib tashlayapti qoplarga solib olib ko'mib yuboryapti ptichiy gripp uchib o'tib ketadi to'g'rimi agar bitta ikkitasi haligi shu gripp bo'lgan bo'lsa toppita yerga tushyapti butun olamga jar solyapti ptichiy gripp bittasi yeb qo'ygan ekan kasal bo'lib qolibdi ekan desa hamma to'palang butun jahon oyoqqa turyapti odamlar gripp bo'lib вообще haligi o'tib ketib qolgan hech kim shu yo'q necha marta bir yilda 3-4 marta gripp bo'lamiz chelabinskiy gripp degan gap yo'q e bormi qanaqa женский grippmi мужской grippmi so'ramaydi birov ptichiy gripp bo'lib qolsa hamma yoq to'palang bir kompaniya rosa milliardlarni ishlabdi emish pulni ishlayapti emish dorilar ishlab chiqarib hayrat bizni o'zbekistonda yo'q ko'z tegmasin o'rta osiyoda yo'q bo'lmasin ham tuxumlarni bemalol olib yeyveringlar faqat bunday bunday qilib ko'ringlar tuxumni olganda bilolmaydida tovuq go'shtlarini bemalol o'ringlar sut olganlar ehtiyot bo'linglar o'zlaring bilasizlar paklashga hisob keladi svejiy ertalab olib kelgan sog'am o'zim svejiy suv ham qo'shilmagan hammasi joyida mana ko'karib ketgan 3-4 marta separatorga solganmi uni separatorga mana bunaqa kuga solganmi mana bunaqa ko'mkagida sut o'zim o'sha sutni olasiz
endi qarang, man savol berdim Suxsat o'ziga. Opa, dedim, man buniku olib ketaveraman dedi. Bu idishlar yuvilganmisan? Ha, deydi. Bakalashkani qanaqa yuvdingiz dedim. Kichkina bakalashka og'zmi, og'zmi qanaqa yuvdingiz desam, to'g'ri aytasiz dedi. Qo'lga tushib qoldi-yu. Qo'lingni tiqolmasin u yoqqa. To'g'rimi? Bolangni ham qo'li sig'masa. Qanaqa yuvadi? Bunday olarda chaydimi, nemdi qiladi? Bunday tashlaydi-da. Ozgina suv qolib ketsa bo'laveradi. Sut ko'p bo'ladi-da, ishlasa qilmaydi. Olib keladi, biri sariq, biri ko'k. Ana ani qatiq olsangiz edi, vobshe diyetes kelib ketgan qatiqlarimiz. Shakar qo'ysang ham. Bolalar aylasa. Ha, bu qatiqdan yeb ko'rdi. A qatiq deb sal inson bilan-da endi ozgina qolish kerak u. Biz o'zi haqqi degandek odamlar haqqi ham qolish kerak. Qatiq ichgan odamni sariya qarlashib ichish kerak dedi bittasi menga. Endi sariya ham olaymi 3000 bank, 3000 so'mga. Bir bankka, ha, qatiq qarlashtiramiz. Boshqatdan yana aralashtirib sut qilib ichishimiz kerak ekan.